Assalomu alaykum. Uzmir ve Mira'dan 2 gün oldun çıkan iken korlar yogar. Kuramız korlar yogar. En avvalo opisaniyaga o'tib ma'lumotni eshitamiz. Administrator, Telegram, Yandex Music hamma joyda bor. Bor. TikTok'da ham bor. Karoche. Opisaniyada yozuv yo'q. Matematikamentki o'tib omad yaxshi va bizdan bitta like i boshladik Uzmir va Miradan qorlar yog'ar degan klipmi bu adashmasam boshladik yo'q. Ortadan dertler yağar, yağmur yağar, unga koşulur. Sabrım dolar, dolarım sensiz bolar. Kadrım bular, gitsem unutur. Karlarda gerip gitmem endi seni deye. Yanımda qolishinga nima yetmadi feya. Qora hayotimga ham ko'rib oldi nechasi. Dardlarim oshkor bo'lib sog'inaman kechasi. Sizni unutish kelmayapti mani qo'limdan. Oxirgi bor saqlab qolmadingiz mani yo'limdan. Nahotki shu qorlarda muzladi mani tanam. Yomg'irlarda oqadi bugun ko'zlarimdan. Ishora bildir, nega ujimdir. Hozirgi holatimni bilmasaydi kimdir. Kel yana kuldir, yo maqsading kuldir. Azobga tashlagandan ko'ra meni o'ldir. Kel yuragim to'ldir, yo'llarim cho'ldir. Afsuski holatimni ko'rmas ko'zing ko'rdir. Tuyg'ular so'ndi, yolg'izlikka ko'ndim. Atrofimda hech kim yo'q kelib meni o'ldir. Qorlar yog'ar, ortidan dardlar yog'ar. Yomg'ir yog'ar, unga qo'shilar. Shu qorlardek parchalanadi sevgi. Ayrimlik qonlaridan ishora berdi belgi. G'ururim yo'l qo'ymaydi raqaming kelmas tergim. Ayro bo'lsak ham jonim o'zgaga kelmas berga. Yokida taqdiriga o'zga bo'lgan talab. Og'riqlar bugun keladi bo'g'zimga qadalib. Yokida uzoqlashdi mendan sevgi xatari. Oxir ezil bo'ldi hazillariga chiday olmadim. Negadir jim bo'ldi ba'zilardan kecha olmadim. O'zi bir mart bo'lib kelib mani ovut olmadi. Lekin yomon bo'lsa ham o'zidan sovut olmadi. Qorlardek kerib ketadi endi orzularimiz. Yomg'irdek oqib ketadi yana tuyg'ularimiz. Barglardek yonib ketadi bugun muhabbatimiz. Qorlar yog'ar ortidan karachi tamom qorlar yog'a. Menimcha mana shunga klip olsa bo'ladi yo. Endi olishadimi yo'qmi men bilmayman konkretni yo, lekin realni nima deydi, olishga arziydigan klip ekan. Qo'shiq ekan klip ekan deymani. Lichni menga yoqdi. Boshqalar bilmadim, lekin nima deymiz? Mani fikrim menga lichni yoqdi zo'r. Yoqsa huzur, albatta yoqmasa uzr. Jonlaring sog' bo'lsin. Uzmir, Mira,
ijodlaringga omad ko'z tegmasin, sog'lik salomat tilida. Dal shunaqangi kliplar chiqarishda, qo'shiqlar chiqarishda davom etinglar, bolalar. Sizlarga ham yoqsa huzur, yoqmasa uzr. Berilgan fikrlar faqat meniki xolos. Nima deymiz? Yoqsa albatta like, podpiska unutmaymiz. Dal shu ko'rishda davom etamiz.